Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana bugun 5-yanvar, Xudo xolasa Farg'ona viloyati Rishton tumani Yoyilma mahallasidamiz. Xudo xolasa o'zimizni mahallada mana qo'chqorlarga hamda ichki tashqi parazit hamda vitaminlar qilgani keldik. Xudo xolasa mana qo'chqorlarni zo'ridan kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Mana Xudo xolasa vitaminlarimiz, santamektin ukollar, ichki va tashqi parazitlarga ukollarimiz akalar. Xudo xolasa mana hozir bularga chiroyli qilib ukollarni qilib olamiz. Xudo xolasa mana qo'ylarni qarang holatini. Qo'chqorchalar zo'ridan. Holatni qarang mana. Mana akalar, kimga kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa ishlaringni chiroyli qilib bitkazib beramiz. Vitaminlarimiz akalar bu holati.